Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hyundai Porter elektromobil bor ekan, bir ko'rsatib o'tay dedim. Kimga qanaqa? Xo'p, 2023-yil 2-oy ekan. Mashinaning holati yaxshi, go'zal. Yurgan 25 000 kilometr yurgan ekan elektromobil. Demak, narxini aytib o'tib ketay videoni boshidayoq. Narxi o'zi biroz balandroq qo'ygan ekan. Men kelishtirib gaplashdim. Xo'p, $13,700 bo'ladigani bo'lyapti. $13,700. Endi bunga yo'l kirasini qo'shib hisoblash kerak. Demak, yo'l kirasi o'rtacha $20,000 bo'ladigan bo'lsa, $16,200 bo'ladigan bo'lyapti O'zbekistongacha ham. Xo'p, demak, navratlari zo'r. Mana hali bizlar tilda bakovoy, oq bakovoy, mana nima pavrotniklari boridan deyishadi. Ya'ni bularning navratida premium edi, adashmasam, yanglishmasam. 2023-yil 2-oy. 3 yoshga to'lmagan mashina. Xo'p, yurgani 25 000 kilometr, navigator bor, ya'ni displey. Xo'p, navratlarni bir ko'rsatib o'tay. Navratlar yaxshi, cruise control bor. Keyin nima, ovozni o'qiydi, ya'ni telefonni ulasa bo'ladi. Demak, old oynani isitish, old o'rindig'ini sovutish, isitish va avarinli rolni isitish va orqa oynani isitish va 360 kamera. Hozir mana konditsioner ishlab turibdi, konditsioner zo'r, sovutishlari. Bunda ham USB C-type bor ekan. Qorda sirpanishini oldini olish va nima? Nima deydi? Yo'lni palasani ushlash. Hop, bu yoqda to'xtamay telefon ham jiringlab. Demak, kalitlari ikkitasi ham bor ekan. Ikkalovi kalit ham bor ekan. Auto hold bor, drive mode, ya'ni drive mode o'zgartirsa bo'ladi. Eco bitta ekosi bor ekan xolos. Bunisi endi mana Hypass sistemasi bizda ishlamaydi O'zbekistonda. Endi salonni yoritish chiroqlari. Va agar kimga ma'qul bo'lsa, bir ko'rsak bo'ladi mashinani. Demak, narxi $13,700. O'zbekistonga yo'l kirasi ham $2,000, $16,200. Yaxshi, mana shu holatda ekan. Assalomu alaykum va rahmatulloh.